Assalomu alaykum rahmatullohi barakatuh. Qadrdonlar, ko'pchilik kutayotgan Jeep Rubicon 2 turbo motorli plug gibrid yetib keldi sotuvga o'rtoqlar. Oldi qismida usilini bamperlar bilan turibdi. Cross bamper ham usilini qilingan. Keling bir balonlarni ko'rsatib o'tib ketamiz. Bu amerikanskiy brend bo'ladi. Bifi Goodrich balonlarda, ya'ni 28 balon 17 diskada o'rtoqlar. O'rtoqlar kamdan kam hollarda Rubicon Wranglerda keladigan живой panorama deymiz buni, ya'ni lattali tom, o'zi avtomat ravishda chiqadi, avtomat ravishda kiradi. Bu do'p opsiya kiradi. Bu o'rtoqlar aytganimdek 2 turbo motor bo'ladi. Plug gibrid 375 ta ot kuchi bor. Buni o'rtoqlar 25 ga 25 4 silindrli bo'ladi. Avtomobil to'liq ko'shada, mana hozir gibrid ishladim. Multi rul, adaptivniy cruise control bo'ladi. Rullari ham qiziydi, o'rtoqlar sidinalarimiz qiziydi. Keyin buni eng qiziq joyi Rubiconda keladi buni. Oldi differensial blok bo'ladi, orqa differensial blok bo'ladi. Keyin oldida stabilizatori bor o'rtoqlar. Yana bir yukxonasiga ham nazar solib ketamiz. Bismillah. O'rtoqlar 25 ga 25 bir ko'rsatib o'rgan qanchagacha suvga kirib chiqishini. Maza qilaman-da. Bu kanatga bo'ladi o'rtoqlar. Mana orqada kabellar turibdi, plug gibrid kabellari. Keyin ko'riklari bor, ya'ni qo'shimcha aksessuarlari bor. Orqada subwoofer Alpine ham ko'rsatib o'tib keting. Tepa qismida ham ikkita Alpine subwooferlar turibdi. O'rtoqlar, sotuvda bir dona bo'lmagan narxlarda 25 model. Mana shu videoni tagida bojxona yo'l kira yozib qo'yaman. Hammaga assalomu alaykum rahmatullohi barakatuh.